ana shu okanikiga o'rnatib ketishgan endi. Bilmayman, bir oy bo'libdi, bir oydan beri tozasini cho'ndan bo'lyapti-da. Lekin ichidagi asosiy ana filtr jigari bo'ladi, suvni tozalab beradigan mana ko'rsating. Membrana yo'q. Alo, avval bu yo'lga tutib. Birinchisi o'zi qani? Mana chening ichida uchala kolbani ham ustidagi salatani olib tashlanmagan, bu bir. Ikkinchi xato membranani qo'shmagan. Bizning YouTube kanalda mana shu filtrlar haqida har bittasini tengdan sotib ketdi. Har bitta shu filtrlarimizni o'zini videosi bor. Kirib ko'rsanglar bo'ladi. Nero UZB YouTube'da hamma narsa tushuntirilgan o'sha joyda. Qanaqa o'rnatilishi ko'rsatilgan. Hali ko'ramiz ham shlankalarning o'rni ham to'g'ri qilinganmi yo'q. Bitta mana shu shlanka o'rnini videoga olib qo'ying. Mana shu joydan olamiz. Kartrijini solib ketdik. Yangi ishlatilmagan. Yaxshi bo'pti aka, bir oy. Hamma